Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Biz Phuket orolidamiz va bu yerdagi suv masalasi haqida bugun qisqacha gapirib o'tmoqchimiz. Chunki bu masala juda ko'pchilikni qiziqtirdi. Hatto bizni tanqid qilganlar ham bo'ldi. Men juda ham xursandman. O'sha filni cho'miltirgan kunimiz qancha suv isrof bo'ldi deb hazilomiz yozishdi, lekin odamlarni, o'zimizdagi odamlarni, masalan, o'sha ichimlik suvi bilan mashinani yuvayotganligini ko'rib shunday savollar berayotgani uchun juda ham xursand bo'ldim, gapni ochig'i bir tomondan. Nimaga? Chunki odamlarni suvga bo'lgan munosabati O'zbekistonda ham o'zgaryapti va bu juda yaxshi o'zgarish deb hisoblayman. Bu yerda fillarni cho'miltirganimizda albatta u texnik suv hisoblanadi, ichimlik suvi emas. Shu bilan birgalikda men bir ikkita muammolarni aytib o'tmoqchiman. Aynan Phuket orolidagi, chunki o'tgan 2023-yilni sentyabr oyida bu yerda aynan suv taqchilligi munosabati bilan hukumat tomonidan, mahalliy hukumat tomonidan favqulodda holat e'lon qilingan. Nima uchun? Chunki suvda haqiqatdan ham kamchilik kuzatilgan suv ta'minoti tizimida. Chunki yil nisbatan qurg'oqchilik kelgan, bu yerda ham bilasizlar, asosan o'sha suv yer usti va yer osti suvlaridan manba sifatida foydalanishadi va bu nimada o'z aksini topdi? Bangkok Post gazetasidan bugun yana ham o'qib ko'rishga harakat qildik. Eng asosiy ta'sir qilgan doiralari bu maktablar, ya'ni Phuketdagi maktablar vaqtinchalik ish faoliyatini to'xtatgan suv taqchilligi sababli. Undan tashqari yana eng katta iste'molchilar bu albatta Phuketga o'sha butun dunyodan keladigan sayyohlar va ularni mehmon qiladigan mehmonxonalarga mahalliy hokim shunday murojaat qilganki, iltimos mehmonlaringizga aytsangiz, suvni tejab ishlatishsin, bo'lmasa aks holda bizni ahvolimiz yaxshi emas Phuketda hozir ichimlik suv bilan degan murojaat bilan chiqqan va men hozir video davomida o'sha murojaat asosida tayyorlangan mehmonxonaga kelgan turistlarga murojaatlarni ko'rsatmoqchiman. Bu albatta e'tiborli deb o'yladim va uni video davomida ko'rsataman. Albatta har doimgidek o'sha Fransiyada ko'rsatganimizdek bu yerda ham stakan qo'yilgan, keragicha olib ishlatiladi. Lekin bu suv, ya'ni krandan kelgan suv iste'molga yaroqsiz. Lekin tishni yuvsa bo'ladi. Tishni bemalol yuvish mumkin, bunda tozalash mumkin. Agar ichimlik suv sizda qolmagan bo'lsa, masalan, do'kondan olib kelishga ulgurmagan bo'lsangiz yoki Tailandda, Phuketda ko'proq yashashga qaror qilgan bo'lsangiz, unda krandan olingan suvni o'sha parazitlarni ichidagi turli zararli mikroorganizmlarni o'ldirish uchun, ularni tozalash uchun albatta kamida 2-3 minut qaynatib turib, keyin tozalangan suv sifatida ishlatsangiz bo'ladi. Endi do'konlarda mana bunday suv bor. 1 litri 1 dollar. Bu yerda endi rasa 1 litr emas, 750 mg. Lekin demak, agar 1 litr suv hisoblaydigan bo'lsak ham O'zbekistonga nisbatan qimmat hisoblanadi. Endi nima demoqchiman? Demak, suv taqchilligi kuzatilyapti. Mana Tailandni atrofi, Phuket orolining atrofi suv bo'lgani bilan baribir daryolarda kamligi, o'sha qurg'oqchilik, yomg'irni kam yog'ishi sababli va aholini ko'payib borayotganligi sababli, turistlar, sayyohlar ko'p kelishi sababli albatta iste'mol hajmi kengi ko'paygan va suvni narxi oshib boryapti. Demak, ma'lumotlarga ko'ra, yana o'sha Bangkok Post gazetasining bergan ma'lumotiga ko'ra, suv oxirgi paytda, oxirgi bir yilning ichida qariyb 20% qimmatlagan, ya'ni 17% aniqrog'i qimmatlashishga sabab bo'lgan ekan. Demak, suvni isrof qilmasdan uni keragicha ishlatish haqida tavsiyalar juda ham ko'p. Men ularni hozir sizlar bilan tanishtirib o'tmoqchiman. Mana e'tibor bering, mana bu joyda o'sha kranni yonida turistlar uchun yozib qo'ygan, mehmonlar uchun Water is life, please turn off after each use. Ya'ni aytayaptiki, suv bu hayot, iltimos har bir ishlatganingizdan keyin kranni, jumragini yopib qo'yish esingizdan chiqmasin deb iltimos qilishyapti. Demak, mana bu joyda undan ham yaxshi gaplar yozilgan ekan, menga juda ham ma'qul keldi. Kelinglar, ona yerimizni, planetamizni saqlaylik. Misol uchun, hadeb sochiqlarni
nima deydi, ishlatib yubormanglar, chunki har bir ishlatilgan sochiqni biz yuvishimiz uchun yana suv sarflaymiz va yana planetamizga zarar keltirishimiz mumkin. O'shaning uchun agar juda ham yuvish shart bo'lsa, unda sochiqlarni polga tashlashingiz mumkin. Biz u yerdan olib ketib yuvamiz yoki agar yana ishlatamiz desangiz, mana bunday osib qo'ygan holatda qo'yishingiz mumkin. Xuddi shu ma'nodagi eslatma mana bu joyda ham yozilgan, Save our planet, planetamizni asraylik degan chaqiriq yozilgan. Demak, bu ishda nafaqat bir odam yoki hukumat a'zolari yoki xususiy sektor emas, balki butun mehmonlar, Tailandga keladigan, Phuketga keladigan mehmonlarni ham mana shu chaqiriqlarga chaqirishyapti va bu albatta o'z mevasini beradi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Suvi hayot, albatta uni tejab ishlatishda biz ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu masalaga jiddiy qarashimiz kerak. Rahmat sizlarga.